assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga xush kelibsiz Xo'p, do'stlar biz global ishlaymiz o'zbekiston tojikiston farqi yo'q respublika ishlayveramiz qaranglar lekin bizda hozir tojikiston AdSense bo'lsa diqqat qilinglar kimda tojikiston AdSense bo'lsa mana yani youtube Tojikiston yozilgan agar do'stlar sizlarda tojikiston AdSense bo'ladigan bo'lsa diqqat qilinglar juda ham muhim narsa har oy shu narsani qilishingiz shart tushunarli shu narsani qilmasangiz, k pul ishlash o'chadi endi qaranglar do'stlar mana bu o'zbekistonga pin kod keladi misol uchun ko'pincha keladi masalan o'zbekiston amerika endi bular problema emas-da. ayrim tojikistonga ham pin kod keladi juda kam ishoninglar juda protsenti kam shuning uchun buni pin kod kelmasa ham hal qilsa bo'ladi tushunrli pin kod kelmasa ham hal qilsa bo'ladi buning uchun siz AdSense ga kirasiz boshidan o'rgataman mana qaranglar AdSense deb yozasiz mana. AdSense qidiruv bo'limiga mana bu yerda birinchiiga kirasiz googleda poisk get started x mana qiuboasget startni bosasiz farqi yo'q ruschami sizda tsengiz loginizni ustiga bosasiz mana shun avto texnikomi mina shuni bosasiz tajikistan proдолжитьni bosasiz bu mana uni kerak emas bular mana bosib bosiham bo'laveradi ho'p endi qaranglar do'stlar hozir mana get start narigi farqi yo'q xullas ho'p mana atsensmzga kirdik do'stlar mana ko'rib turibsizlar pin kod kelmagan man lekin e, umi holatda youtube degan joyga kirsanglar mana ichida e, 49 to'qqiz dollar pul bor bu paytgacha pulz o'hib qolishi ka lekin o'chgn yo'q mana endi qaranlar manakattalasi mana платек degan joy bor m na и mana bu yerdan проверка degani bor bosasizlar undan so'ng проверка ni bosgandan so'ng mana bu yerda pasport jo'natgan bo'lsanglar do'stlar mana bu yoqda отправить еще раз knop Битта bitta bosasizlar buотправить kn bosasiz. bo'ldi mana ketdi mana. mana bugungi sana endi har 25 besh kun deylik har 25 kunda qayta jo'natib turishingiz kerak edi. 4 marta jo'natasizlar 25 kun har 25 kunda kirib 4 marta jo'natasizlar mana shunaqa qilib to'rt marta jo'natsanglar shu bilan bo'ldi pin kod kiritish shart emas boshqa jo'natib bo'lmaydigan bo'lib qoladi keyin yana bitta videom bor mani youtubeda pin kod kelmasdan pul yechish degan ikkinchi videom bor ikkinchi qism o'sha i̇şte videoni ko'rib pasportni jo'nasizlar shu bilan hal bo'ladi tushunarlman kimda tojik atsen bo'lsa aloqaga chiqib har oy eslatib tursin qayta qayta to'rt marta jo'natsak ish hal bo'ladi tushunarli mana bu akani pin kodlarini jo'natdik xudo xohlasa yana bir oy moneatsia pul ishlab turadilar to'rt marta jo'natiladi shunga e'tibor beringlar do'stlar tojikiston atsenlar uchun bu agar o'zbekiston asesi kelmasa qayta qayta qarib jo'nataveringlar asosan tojikiston aseslarga shunaqa qilamiz salomat bo'linlg d'slar